دونالد ترامپ و کورسک. حرمتلی مخلصلار این حیران بولش ممکن دونالد ترامپ بلن کورسکنه نما علاقه بار دیم. Keyingi savolimiz bunga ikkalasini ham qamrab oladi. Demak, Donald Trump Amerika Qo'shma Shtatlarida yangi prezident etib saylandi. 20-yanvardan u o'z lavozimiga kirishadi. Bir qancha bayonotlar berishga ulgurdi. Uni o'zi va uning komandasi bir qancha bayonotlar beryapti. Umuman olganda bundan Vladimir Putin xafa emasligi ko'rinib turibdi. Juda xursand desak, balki oshirib yuborgan bo'lamiz. Lekin xafa emasligi aniq ko'rinib turibdi Vladimir Putin. Ya'ni Donald Trumpning saylanishi unga ma'qul kelayotgani bilinib turibdi. Va Kursk nega tilga olinyapti bu savolimizda? Vladimir Putin Kurskni Donald Trump lavozimga kirishguncha ozod qilinsin degan topshiriq beribdi. Ya'ni 20-yanvargacha. Va Kursk atrofida 50 ming kishilik qo'shin to'g'risida gap boryapti. Bir qancha savollar. Donald Trumpning saylanishi haqiqatan Rossiyaga foydami? Ukrainaning xavotir olganicha bormi? Ya'ni xavotir Ukraina xavotir olishiga o'rin bormi? 50 ming qo'shin qayerdan? Agar bundan 12 ming Shimoliy Koreya desa ham, Rossiya 38-40 minglik qo'shinni yana qayerdan olyapti? Rossiyada ham juda bir askar ortib qolayotgan joyi yo'q. Va nega 20-yanvargacha Kurskni ozod qilmoqchi Vladimir Putin? Mana shu hamma savollar. Qaysi birdir yodingizdan chiqsa men orada yana eslatib o'tamiz. Mayli. Donald Trumpdan boshladik. Ha, Donald Trump endi saylovda g'alaba qozonib hokimiyatga pastga kelgandan keyin urushni 24 soat ichida to'xtataman deb va'da bergan va bu va'dasining ustidan chiqish uchun hozirdan harakatni boshladi. Ya'ni mana o'sha New York Times gazetasi o'zining manbalariga tayanib xabar beryapti. Ukraina prezidenti bilan telefon orqali suhbatlashgan va qanchalik inkor etishmasin Vladimir Putin bilan ham suhbat o'tkazgani, telefon orqali muloqot o'tkazgani aniq va albatta ularga bosim ko'rsatishga harakat qilgan har ikkala siyosatchiga. Ya'ni endi bugungi kunda o'sha Donald Trumpning pozitsiyasi shundan iboratki, endi hech qachon yaxshi tushunadi, Donald Trump hech qachon Rossiya ortga qaytmaydi, ya'ni 1991-yilgi chegaralarga, bu degani Qrimni ham topshirish yoki Kansiya bilan qo'shib olgan to'rtta viloyatni qaytarib berishni anglatadi. Agar Rossiya bu shartlar 91-yildagi chegaralarga qaytadigan bo'lsa. Demakki, Donald Trump shunday shart qo'yishi mumkin, har kim o'zining o'sha egallagan chegaralarida qoladi. Ya'ni Rossiya Janubiy Donbas, Zaporojye yoki Xersonni qo'lga kiritdimi yoki o'sha Kursk viloyatidan Ukraina qo'shinlarini siqib chiqardimi, demak, chegara mana shu hududlardan o'tishi kerak. Agar Donald Trump mana 2025-yil 20-yanvarda inauguratsiya marosimini o'tkazadigan bo'lsa, demakki, hokimiyat tepasiga kelishi bilan bir sutka ichida urushni to'xtataman deyapti. Demakki, Rossiya frontda, ya'ni Kursk viloyatida ham masalan shu g'alaba qozonmoqchi. Chunki agar Donald Trump masalan olaylik, urushayotgan tomonlar o'zining chegaralarida qolish kerak degan talabni ilgari suradigan bo'lsa, Ukraina ertaga Kursk viloyatining o'sha egallangan hududlariga da'vo qilishi mumkin. Shuning uchun Rossiya mana shu urushda tabiiyki masalan bir g'alaba qozongan davlat sifatidagi maqomga erishmoqchi. Ya'ni o'sha Ukrainaning 20%lik hududini o'ziniki sifatida qabul qilinishini istayapti. Bu siz, ya'ni Kursk viloyatidan Ukraina qo'shinlari chiqarilmas ekan, Rossiyaning masalan bir muzokaralarda qo'li yanada baland bo'lmasligi mumkin. Ya'ni olaylik, mana shu Kursk viloyati soya solish mumkin uning frontdagi muvaffaqiyatlariga. Shuning uchun Vladimir Putin o'zining harbiylariga 20-yanvargacha Kursk viloyatini to'la Ukraina qo'shinlaridan ozod qilish topshirig'ini bergan va hozircha Rossiya harbiylari juda katta qo'shin yiqqani, ya'ni masalan 11 mingdan ortiq Shimoliy Koreya qo'shinlari mabodo haqiqatda kelgan bo'lsa, mana shu 50 mingli askar bilan Ukraina qo'shinlarini siqib chiqarish mumkin. Chunki biz boya aytganimizdek, Ukrainada odamlar, texnika va o'q-dori yetishmovchiligi hozir bor va mana shu qo'shinlar aksariyati
qayerdan olingan? Albatta Janubiy Donbass frontidan keltirilgan. Endi mabodo Rossiya mana shu 2 oy mobaynida, bu yog'i 2 oydan oshiqroq vaqt qolyapti, 2 oy mobaynida Ukraina qo'shinlarini siqib chiqaradigan bo'lsa, albatta bu yog'iga Suma viloyatigacha boradi Rossiya. Ya'ni Rossiyada nafaqat shu o'sha Qrim yoki Donetsk, Lugansk, Zaporojye, Xerson, balki Suma viloyatiga. Agar Janubiy Donbass fronti tez orada quriladigan bo'lsa, ertaga Dnepropetrovsk qo'ldan ketishi mumkin yoki Rossiya boya oldin ham aytib o'tganimizdek Odessagacha yetib borishi mumkin mana shu 2,5 oy ichida. Mana shuning uchun bugun 50 minglik qo'shin tashlanyaptiki, bu albatta mana shu muzokaralarda Rossiyaga yanada ko'proq hududlarni qo'lga kiritish uchun imkoniyat yaratishdan iborat. Ya'ni Rossiya ko'proq narsa olmoqchi. Ya'ni ko'proq narsa olmoqchi. Lekin Donald Trump Putinga qo'ng'iroq qildi deyildi, keyin bu bo'lmagan gap deyildi. Nima bo'lganda ham, ya'ni Donald Trumpning komandasida shunday gap chiqdiki, Putinga aytildi, juda oshirib yormagin degan narsa, eskalatsiyaga bormagin degan narsa aytildi deb aytilib. Demak, Putin to'xtamaydi demoqchimiz. Menimcha Putin albatta to'xtamaydi, chunki bu azaldan urush boshlanishidan oldin albatta strategiya ishlab chiqilgan, strategiya yoki taktika ishlab chiqilgan. O'sha bugun o'sha Rossiyadan tobora ajralishga uringan Ukrainani masalan janubiy sharqiy hududlarda avvaliga Novorossiya degan davlatni tashkil etishga masalan bir qaror qilingan, lekin keyinchalik Rossiya mana shu g'oyasidan voz kechib, aksincha Ukrainani janubiy sharqiy hududlarini o'ziga qo'shib olishga qaratilgan bir strategiyani ishlab chiqdi va mana shu strategiyaga ko'ra Ukraina quruqlik davlatiga aylanishi lozim va bu yo'lda agar Donald Trump o'sha muzokaralarni boshlaguncha Rossiya Odessani qo'lga kirita olmagan taqdirda ham masalan keyinchalik endi muzokaralar taqdiri qanday kechadi bilmaymiz, balki urush yana davom etishi mumkin yoki Ukrainada odam yetishmovchiligi, harbiy texnika yetishmovchiligi oqibatida taslim bo'lish ham mumkin. Endi bu yog'ini albatta vaqt ko'rsatadi. Ukraina ham mardona bor jang qilyapti. Mana qurolli kuchlar bosh qo'mondoni Sirskiy bayonot beryapti. Qanchalik kuchlar nisbatan Rossiya foydasiga bo'lsa-da, bizning askarlarimiz bugun Kurax va frontida, Kursk frontida yoki Pokrovsk yo'nalishida juda ham mustahkam turibdi degan bir bayonotni beryapti. Haqiqatda ukrainlar ham qahramonlarcha jang qilyapti. Resurslar yetishmovchiligi bor, lekin o'zining vatanini munosib himoya qilyapti Ukraina. Trampning prezident bo'lishiga zararmi rostdan? Endi bu yoqqa muzokaralarga qaraymiz. Endi to'g'risini aytganda Donald Tramp ham vaziyat bilan hisoblashishga majbur. Endi u Ukrainani deb Rossiya bilan jang qilish va 3-chi jahon urushining boshlanishini istamaydi, chunki Rossiyada ham, AQShda ham ularda bir-birini tiyib turadigan qurollar bor. Bu ham bo'lsa yadroviy qurollar, triada bor. Shuning uchun aytish kerakki, bu ikki mamlakat hech qachon masalan u yoki bu mamlakatni deb jangga kirmaydi bir-biri bilan. Mana ko'rdik, Suriyada yonma-yon turibdi. Mas Suriya hududida AQSh qo'shinlari bor, Rossiya qo'shinlari bor. Ular belgilab olishgan zonalarni. Ha, kelishib harakat qilyapti yoki boshqa nuqtalarda ham bor, dunyoning boshqa nuqtalari. Shuning uchun aytmoqchimanki, endi bu yog'i Donald Trampning qanday pozitsiyada qolishga bog'liq. Hatto ommaviy axborot vositalarida xabarlar tarqalyapti, o'sha vaqtgacha Vladimir Zelenskiyni hokimiyatdan ag'darish yoki uni jismonan yo'q qilish to'g'risida rejalar borligi haqida ham xabarlar shu darajada. Hatto mana shu Ukrainada masalan Buyuk Britaniya yoki Amerika Qo'shma Shtatlari rasmiylari o'sha Viktor Zalujni masalan Buyuk Britaniyadagi elchi yoki Vitaliy Klichko bilan yoki Poroshenko bilan muzokaralar olib borgani haqida xabarlar bor. Ya'ni ular ertaga hokimiyat tepasiga keladigan bo'lsa, mabodo saylov yo'li bilan yoki harbiy xunta yo'li bilan
ularda bahona bor, urushni Zelenskiy boshladi, Zelenskiy olib bordi, shuning uchun bugun bizning boshqa yo'limiz yo'q, biz hududlardan voz kechishimiz kerak degan masalan bir qarorga kelishi mumkin. Yoki Ukrainada referendum o'tkazilishi mumkin, ya'ni mana shu 5 ta viloyat yoki yana yanvargacha, 20-yanvargacha vaziyat yana qanaqa bo'ladi, yana qancha, kim qanaqa hududni yo'qotadi, vaziyat qanday bo'lishi yaratganini o'ziga ayon, keyin shunga qarab muzokaralarga kirishiladi albatta. O'zi umuman xabarlar chiqdi, Amerika Qo'shma Shtatlari 2025-yilda Ukrainada saylovlar o'tkazmoqchi deb. O'zi xabarni o'zi juda g'alati chiqdiki, Amerika Qo'shma Shtatlari Ukrainada saylov o'tkazmoqchi deb. Bu nima degani bu? Ukraina Amerikaning bir shtatimi? Endi tushundik o'zi vaziyat hozir endi bari ko'p narsa Amerikaga qarab qolgandi. Lekin hamma yerdan kelayotgan signallardan bilish mumkinki, ha 2025-yilda Ukrainada saylov bo'lsa kerak. Abdulla aka, o'zi saylov o'tgan yili may oyida bo'lishi kerak edi. Uni asoslandiki, hozir kechuvda urush sharoiti. Lekin hali ham urushdiki, qanday urush tugamasdan endi 2025-yilda endi aniq o'tkaziladigan bo'layotgan ekan. Bu kimning? Donald Trampning xohishimi? Albatta uning xohishi, chunki 2025-yil 20-yanvardan keyin u lavozimini ijro etishga kirishadi. Shuning uchun hozirgi paytda shunday rejalar bo'lishi mumkin. Ukrainada may oyiga borib, masalan, saylovlar o'tkazish. Ya'ni kim bugun Amerika Qo'shma Shtatlarining yangi saylangan prezidentida ishonch bor, urushni tugatish borasida. Endi Ukrainaning maqomi qanday bo'ladi? Mana shunga qarab siyosat yuritiladi. Agar Ukraina neutral davlat maqomida bo'ladigan bo'lsa, u holatda Qo'shma Shtatlar ta'sir o'tkaza olmaydi unga. Ya'ni bu yerda Ukrainaning masalan muvaqqat rahbarlari belgilaydi siyosat qanday bo'lishini. Ya'ni bu yerdagi Ukrainadagi masalan jarayonlar Rossiya foydasiga hal bo'lsa, Rossiyani qanoatlantiradigan tinchlik bitimlariga imzolanadigan bo'lsa, bu yerda Rossiyaning xohishiga qarab saylovlar belgilandi, qachon o'tkaziladi, buni ko'proq Rossiya tomoni hal qiladi. Yoki bo'lmasa Amerika o'sha Rossiya Amerikaning talabiga ko'nsa, ya'ni shu egallangan hududlar konstitutsiyada belgilangan hududlar Rossiya tasarrufiga o'tishiga ko'nsa, bu yerda Kiyev va mamlakatning g'arbida masalan g'arbparast hukumat tuzilishiga Rossiya ko'nadigan bo'lsa, u holatda albatta o'sha Amerika Qo'shma Shtatlari o'ylayotgandek 2025-yilning may oyida Ukrainada parlament va prezidentlik saylovlari o'tkazilishi aniq. Endi demakki hamma narsa tinchlik muzokaralari qanday yakunlanishiga bog'liq bo'ladi.